Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugun men juda ko'p odamlarni xavotirga solayotgan masalani oddiy tilda tushuntirib beraman. Yoshga doir ustamalar bekor qilinadimi? Oltin yoshdan dami yoshgacha bo'lgan pensiyalarga qanday ustama bor? Kimning puli kamayishi mumkin? Kim esa umuman xavotir olmasligi kerak? Bu ma'lumot har bir oilaga tegishli. Chunki deyarli har bir xonadonda pensioner bor. Ota-onamiz, bobo-buvilarimiz, yaqin qarindoshlarimiz. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ring. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, like bosing. Chunki men bunday mavzularni rasmiy tartiblar, amaliy holatlar va odamlar eng ko'p adashadigan joylar bo'yicha tushuntirib boraman. Eng katta chalkashlik shundan iboratki, odamlar yoshga doir pensiya, yoshga doir ustama, taqini yosh ustamasi, nogironlik ustamasi, parvarish puli, kompensatsiya, qo'shimcha to'lov degan tushunchalarni bir-biriga aralashtirib yuborishadi. Natijada kimdir 10 yoshga kirsam avtomatik ustama qo'shiladi deb o'ylaydi. Kimdir 7000 yoshda alohida pul bor deb kutadi. Yana kimdir taqim yoshga to'lgan odamga beriladigan qo'shimcha to'lov bekor bo'layotgan ekan deb vahimaga tushadi. Men avval eng muhim joyini aniq aytib qo'yaman. Oltin yoshdan taqin yoshgacha bo'lgan oddiy yoshga doir pensionerlar uchun faqat yoshi oltin yoki 7 dan bo'lgani uchun alohida katta ustama bor degan qoida ko'pchilik holatda mavjud emas. Pensiya miqdori asosan ish staji, ish haqi. Pensiya hisoblash bazasi qonunda belgilangan minimal miqdorlar, ayrim toifadagi imtiyozlar va qo'shimcha to'lovlarga qarab shakllanadi. Ya'ni odam 60 yoshga kirdi, keyin 65 bo'ldi. Keyin 7 bo'ldi degani bilan avtomatik ravishda har 5 yilda ustama qo'shilaveradi degan tushuncha noto'g'ri. Lekin bu hech qanday ustama yo'q degani ham emas. Ayrim toifalar bor, taqsim yoshga to'lgan pensionerlar, nogironligi bo'lgan shaxslar, urush qatnashchilari yoki ularga tenglashtirilganlar, alohida xizmatlari bo'lgan fuqarolar, boquvchisini yo'qotganlar, yolg'iz keksalar. Parvarishga muhtoj shaxslar bo'yicha alohida tartiblar bo'lishi mumkin. Muammo shundaki, odam o'zini qaysi toifaga kirishni bilmaydi yoki kerakli hujjatni vaqtida topshirmagani uchun pulni ola olmay yuradi. Oldin ko'pchilik pensiya masalasini mahalladagi gap so'zlar orqali bilardi. Faloncha xanga kirdi, ustama oldi. Pismadon opaytimda ustama oldi. Bir tanishimga yoshga doir pul qo'shilibdi degan gaplar yurardi. Lekin bitta odamga ustama qo'shilgan bo'lsa, bu faqat yosh sababli bo'lmasligi mumkin. Balki u odam nogironlik guruhiga ega bo'lgandir. Balki u yolg'iz yashaydigan, parvarishga muhtoj shaxs sifatida ro'yxatga olingandir. Balki avval pensiyasi noto'g'ri hisoblangan, keyin qayta hisob kitob qilingandir. Balki ish staji yoki ish haqi bo'yicha arxiv hujjat topilib, pensiyasi oshirilgandir. Odamlar esa buni yoshi uchun ustama deb tushunib qolishadi. Hozir esa tizim ancha raqamlashtirilmoqda. Pensiya jamg'armasi, davlat xizmatlari markazlari, elektron bazalar orqali ma'lumotlar tekshiriladi. Ilgari og'zaki tushuntirish bilan yurilgan ayrim masalalar hozir hujjat, baza va rasmiy asos bilan hal qilinadi. Shu sababli avval qo'shib berishardi, endi bekor qilishyapti degan gaplar paydo bo'ladi. Aslida ko'p holatda bekor qilinayotgan narsa qonuniy ustama emas, balki noto'g'ri tushuncha yoki asossiz kutish bo'ladi. Men buni oddiy misolda tushuntiraman. Masalan, bir ota 62 yoshda yoshga doir pensiyaga chiqdi. Uning 30 yil ish staji bor, rasmiy ish haqi bo'yicha pensiyasi hisoblandi. U 65 yoshga kirganda qo'shnilari endi ustama qo'shiladi deyishi mumkin. Lekin qonunda faqat 65 yoshga kirgani uchun avtomatik ustama belgilangan bo'lmasa, unga hech narsa qo'shilmaydi. Bu bekor qilish emas. Bu oldindan ham yo'q bo'lgan to'lovni kutish degani. Ammo shu otaning arxidan yana 5 yil ish staji topilsa yoki avval hisobga olinmagan yuqori oyligi aniqlansa, pensiyasi qayta hisoblanib oshishi mumkin. Odamlar esa buni yosh ustamasi deb o'ylaydi. Birinchi navbatda 60 yoshdan qani yoshgacha bo'lgan oddiy pensionerlar shuni bilishi kerak. Pensiyangiz har oy bir xil kelayotgan bo'lsa, sizda nogironlik alohida imtiyozli maqom. Parvarishga muhtojlik yoki boshqa rasmiy asos bo'lmasa, yosh ustamasi bekor bo'ldi deb vahimaga tushmang. Sizda bekor qilinadigan alohida ustama bo'lmasligi ham mumkin. Sizning asosiy e'tiboringiz pensiyangiz to'g'ri hisoblanganmi? Ish stajingiz to'liq kiritilganmi? Ish haqingiz bo'yicha eng foydali davr olinganmi? Arxiv hujjatlaringiz to'liqmi? Shularni tekshirishga qaratilishi kerak. Ikkinchi guruh, baramim yoshga yaqinlashayotgan yoki bayram yoshdan o'tgan pensionerlar. Mana shu yerda odamlar ko'proq hushyor bo'lishi kerak. Chunki ayrim tartiblarda baramim yoshga to'lgan shaxslar uchun
qo'shimcha to'lovlar. Parvarish bilan bog'liq to'lovlar yoki alohida ijtimoiy yordam mexanizmlari bo'lishi mumkin. Lekin bularning hammasi avtomatik tushavermaydi. Hammasi bir xil nomlanmaydi. Hammasi bir xil shart bilan berilmaydi. Kimdadir bank kartasiga qo'shilib keladi. Kimdadir ariza talab qilinadi. Kimdadir tibbiy xulosa so'raladi. Kimdadir mahalla yoki ijtimoiy xizmat organlarining xulosasi kerak bo'ladi. 3-guruh nogironligi bo'lgan pensionerlar. Agar odam yoshga doir pensiya olayotgan bo'lsa ham, keyin sog'lig'i yomonlashib nogironlik guruhi belgilansa, bu uning pensiya yoki qo'shimcha to'lovlariga ta'sir qilishi mumkin. Lekin bu yerda ham men kasalman. Demak, ustama qo'shiladi degan gap yetarli emas. Rasmiy tibbiy mehnat ekspert komissiyasi yoki vakolatli tibbiy komissiya xulosasi kerak bo'ladi. Tashxis, guruh, muddat, parvarishga ehtiyoj bor yo'qligi hujjatda ko'rsatilishi kerak. Hujjat bo'lmasa, idora og'zaki gapga asoslanib pul qo'sha olmaydi. 4-guruh yolg'iz keksalar. Masalan, farzandi yo'q, turmush o'rtog'i vafot etgan, doimiy parvarishga muhtoj, kundalik hayotda o'zi ovqat tayyorlay olmaydi, dorisini vaqtida icha olmaydi, kommunal to'lovlarini amalga oshira olmaydi. Bunday holatlarda alohida ijtimoiy yordam, uyda xizmat ko'rsatish, ayrim kompensatsiyalar masalasi ko'rib chiqilishi mumkin. Lekin yolg'izman degan gapning o'zi bilan ish bitmaydi. Ro'yxatda qanday ko'rsatilgan, yashash joyida kimlar bor, farzandlari bormi, daromad holati qanday, tibbiy ehtiyoj bormi, shular tekshiriladi. Birinchi misol. Olibek yoshli Akmal aka pensiyaga chiqqan. U 28 yil rasmiy ishlagan, lekin 1990-yillardagi 6 yillik ish staji arxividan topilmagani uchun pensiyasiga kiritilmagan. Akmal aka qo'shnisidan 6 oydan keyin ustama bor degan gapni eshitib pensiya jamg'armasiga boradi. U yerda unga yoshi uchun alohida ustama yo'qligi aytiladi. Lekin mutaxassis uning hujjatlarini ko'rib, arxiv so'rov yuborishni tavsiya qiladi. Arxivdan 6 yillik ish staji tasdiqlansa, pensiya qayta hisoblanishi mumkin. Bu holatda Akmal akaga yordam beradigan narsa yosh ustamasi emas, balki to'liq ish stajini isbotlash bo'ladi. Ikkinchi misol. 74 yoshli Salima opa yoshga doir pensiya oladi. U 70 yoshdan keyin qo'shimcha pul bo'lishi kerak deb o'ylaydi. Aslida uning holatida faqat 70 yoshga kirgani uchun avtomatik ustama belgilanmagan. Lekin Salima opaning turmush o'rtog'i vafot etgan. O'zi yolg'iz yashaydi. Sog'lig'i yomon, yurishi qiyin. Agar uning tibbiy hujjatlari, yashash sharoiti va ijtimoiy holati bo'yicha asoslar bo'lsa, ijtimoiy yordam yoki parvarish bilan bog'liq xizmatlar masalasi ko'rib chiqilishi mumkin. Demak, u noto'g'ri eshikni emas, to'g'ri eshikni taqillatish kerak. Faqat yetim yosh ustamasi deb emas. Balki mening ijtimoiy holatim va parvarishga ehtiyojim bo'yicha qanday yordamlar bor deb murojaat qilish kerak. 3-misol. 90 yoshga to'lgan Rahim bobo pensiya oladi. Farzandlari boshqa shaharda. O'zi esa kundalik hayotda yordamga muhtoj. Mana bunday holatda qadimgi yosh masalasi muhim bo'lishi mumkin. Lekin Rahim bobo hamma narsa avtomatik keladi deb kutib o'tirmasligi kerak. Pasport yoki ID karta, pensiya hujjatlari, tibbiy xulosa, yashash joyi bo'yicha ma'lumotlar tayyorlanadi. Keyin pensiya jamg'armasi, mahalla, ijtimoiy himoya organlari yoki davlat xizmatlari markazi orqali aniq tartib so'raladi. Agar to'lov yoki xizmat uchun ariza kerak bo'lsa, ariza beriladi. Agar hujjat yetishmasa, qaysi hujjat yetishmayotgani yozma ravishda aniqlanadi. 4-misol. 17 yoshli pensioner ayolning pensiyasi birdan kamayib qoldi. U yosh ustamasi bekor qilindi deb o'yladi. Aslida tekshirilganda ma'lum bo'ldiki, oldin unga bir qo'shimcha to'lov vaqtincha asos bilan berilgan. Masalan, bir ijtimoiy holat yoki hujjat muddati bilan bog'liq bo'lgan. Muddat tugagan, qayta tasdiqlash qilinmagan. Shuning uchun to'lov to'xtagan. Bunday vaziyatda odam bekor qilishdi deb shikoyat qilishdan oldin pensiya varaqasini, to'lov tafsilotini, qaysi summa qaysi asosda berilganini aniqlash kerak. Chunki asosiy pensiya boshqa, vaqtinchalik qo'shimcha to'lov boshqa. Birinchi nozik masala, pensiya oshishi bilan ustama bir xil narsa emas. Davlat pensiyalarini umumiy indeksatsiya qilishi yoki minimal pensiya miqdorlarini o'zgartirishi mumkin. Bunda ko'pchilikning pensiyasi oshadi. Odamlar esa menga ustama qo'shildi deb o'ylaydi. Aslida bu umumiy oshirish bo'lishi mumkin. Ustama esa odatda ma'lum bir maqom, yosh, sog'liq holati, xizmat turi yoki qonunda belgilangan alohida asos bilan bog'liq bo'ladi. Ikkinchi nozik masala, 6 yosh erkaklar uchun, 55 yosh ayollar uchun tushunchalar ayrim hollarda boshqacha talqin qilinadi. Ayol 75 yoshda pensiyaga chiqishi mumkin.
Erkak 6 yoshda pensiyaga chiqishi mumkin. Lekin bu pensiyaga chiqqan kuni ustama ham beriladi degani emas. Pensiya tayinlanadi, uning miqdori hisoblanadi. Keyin esa alohida ustamalar faqat qonuniy asos bo'lsa qo'shiladi. Uchinchi nozik masala, ishlayotgan pensionerlar, ayrim pensionerlar pensiyaga chiqqandan keyin ham ishlashda davom etadi. Bu holatda to'lov tartibi qayta hisoblash. Rasmiy ish haqi, sug'urta badallari, soliq va ish beruvchi ma'lumotlari muhim ahamiyatga ega bo'lishi mumkin. Agar odam rasmiy ishlasa, keyinchalik ayrim davrlarni hisobga oldirish imkoniyati yuzaga keladi. Agar norasmiy ishlasa, men ishladim degan gap pensiya hisobida kuchsiz bo'ladi. Chunki hujjat va elektron ma'lumot kerak. 4-nozik masala arxiv hujjatlari. Ko'p odamlarning eng katta puli aynan shu joyda qolib ketadi. Eski zavod yopilgan, kolxoz tugatilgan, tashkilot nomi o'zgargan, mehnat daftarchasida muhr xira, buyruq raqami yo'q, oylik ma'lumotnomasi topilmagan. Shunda pensiya kam chiqadi. Odam esa buni yosh ustamasi bilan to'ldirmoqchi bo'ladi. Men bunday holatda birinchi navbatda arxiv yo'lini tekshirishni maslahat beraman. Chunki 5 yoki 1000 yil ish staji topilishi ba'zan har qanday mish-mishdagi ustamadan ko'ra muhimroq natija beradi. 5-nozik masala falonchiga berishdi, menga berishmadi degan taqqoslash. Pensiyada ikki odamni yuzaki solishtirish to'g'ri emas. Ikkalasi ham 7 yoshda bo'lishi mumkin, lekin biri 20 yil rasmiy ishlagan, ikkinchisi 12 yil ishlagan. Biri yuqori oylik olgan, ikkinchisi minimal oylik olgan. Birida nogironlik guruhi bor, ikkinchisida yo'q. Birida alohida imtiyozli maqom bor, ikkinchisida yo'q. Shuning uchun biz tengdoshimiz nega pensiyamiz bir xil emas degan savolga javob ko'pincha yoshi bilan emas, hujjatlari va maqomi bilan bog'liq bo'ladi. Endi amaliy qadamlarni aytaman. Birinchi qadam, pensiyangiz tarkibini aniqlang. Sizga kelayotgan umumiy summa ichida asosiy pensiya qancha, qo'shimcha to'lov qancha, kompensatsiya bormi, vaqtinchalik to'lov bormi, qayta hisoblangan summa bormi, shuni bilib oling. Buni pensiya jamg'armasi bo'limidan, davlat xizmatlari markazidan yoki mavjud elektron xizmatlar orqali aniqlash mumkin. Og'zaki shuncha olayapman deyish yetarli emas. To'lovning nimadan iboratligini tushunish kerak. Ikkinchi qadam, hujjatlarni tekshiring. ID karta yoki pasport, pensiya guvohnomasi yoki pensiya tayinlanganini tasdiqlovchi ma'lumot, mehnat daftarchasi, arxiv ma'lumotnomalari, ish haqi to'g'risidagi ma'lumotlar, tibbiy xulosalar, nogironlik bo'yicha hujjatlar. Turmush o'rtog'i vafot etgan bo'lsa, o'lim guvohnomasi, yolg'iz yashash yoki parvarishga ehtiyoj bo'yicha ma'lumotlar kerak bo'lishi mumkin. Har bir holat alohida, lekin hujjatsiz masala yurmaydi. 3-qadam, yozma murojaat qiling. Men har doim fuqarolarga faqat og'zaki so'rab qaytmang deyman. Agar sizda savol bo'lsa, yozma ariza bering. Arizada shunday yozish mumkin. Mening pensiyam miqdori va unga qo'shilgan barcha ustama hamda qo'shimcha to'lovlar tarkibini tushuntirib berishingizni, shuningdek yoshim, sog'lig'im va ijtimoiy holatim bo'yicha menga tegishli bo'lishi mumkin bo'lgan qo'shimcha to'lovlar mavjud yoki mavjud emasligini rasmiy tartibda ma'lum qilishingizni so'rayman. Shunday murojaat qilsangiz, sizga aniqroq javob berishga majbur bo'lishadi. 4-qadam, dafn yoshga to'lgan bo'lsangiz yoki oilangizda taqsimli yoshdan oshgan pensioner bo'lsa, kutib o'tirmang. Tug'ilgan sana bo'yicha taqsimli yosh to'lganini tekshiring. Pensiya bo'limiga murojaat qiling. Ijtimoiy himoya organlaridan parvarish yoki qo'shimcha yordam tartibini so'rang. Agar odam yura olmasa, yaqin qarindoshi yoki ishonchli vakili orqali murojaat qilish masalasini aniqlang. Zarur bo'lsa, ishonchnoma rasmiylashtiriladi. Agar tibbiy xulosa kerak bo'lsa, oilaviy poliklinikadan boshlang. 5-qadam, pensiya kamaygan bo'lsa, darhol sababini so'rang. Yosh ustamasi bekor bo'libdi degan gapga ishonib ketmang. Qaysi summa kamaydi, qaysi oydan kamaydi, qanday qaror yoki asos bilan kamaydi, oldingi to'lov nima edi, hozir nima bo'ldi, shularni yozma so'rang. Agar xatolik bo'lsa, qayta hisoblash talab qilinadi. Agar hujjat muddati tugagan bo'lsa, uni yangilash kerak. Agar haqiqatan ham qonun o'zgargan bo'lsa, sizga rasmiy asos ko'rsatilishi kerak. 6-qadam, qarindoshlar nomidan ham e'tiborli bo'ling. Ko'p keksalar idoraga borishga qiynaladi. Savolni aniq bera olmaydi. Hujjatni yo'qotib qo'yadi yoki mayli shunday bo'lsa kerak deb indamaydi. Natijada yillar davomida kam pul olishi mumkin. Farzandlar, nevaralar, yaqinlar pensiya hujjatlarini bir marta tartibga solib bersa, juda katta foyda bo'ladi. Ayniqsa kakamun yoshdan oshgan, nogironligi bor yoki yolg'iz yashaydigan keksalarda bu juda muhim. Demak,
Men bugungi mavzuni aniq qilib yakunlayman. Oltin yoshdan baqimli yoshgacha bo'lgan har bir pensionerga faqat yoshi uchun avtomatik katta ustama beriladi degan tushuncha ko'p holatda noto'g'ri. Shu sababli yoshga doir ustamalar bekor qilinadi degan gapni eshitganingizda darhol vahimaga tushmang. Avval siz olayotgan pulning tarkibini aniqlang. Qaysi ustama haqida gap ketayotganini biling. Hujjatlaringizni tekshiring. Ta'lim yoshga to'lganlar, nogironligi bo'lganlar, parvarishga muhtojlar, yolg'iz keksalar va alohida imtiyozli maqomga ega fuqarolar esa o'z huquqlarini albatta alohida tekshirtirsin. Men ekspert sifatida eng asosiy maslahatni beraman. Pensiya masalasida mish-mishga emas, rasmiy hujjatga, yozma javobga va to'g'ri hisob-kitobga tayaning. Chunki sizning pulingiz yillar davomida har oy keladigan daromad. Bir marta to'g'ri tekshirtirish keyingi ko'p oylar va hatto yillar uchun foyda berishi mumkin. Sizning oilangizda olim yoshdan oshgan yoki taqdimli yoshga yaqinlashgan pensioner bormi? Ustama, qayta hisoblash yoki pensiya kamayishi bo'yicha qanday holatga duch kelgansiz? Fikringizni izohlarda yozing. Video foydali bo'lgan bo'lsa, like bosing, kanalga obuna bo'ling va bu ma'lumotni ota-onangiz, qarindoshlaringiz, qo'shnilaringizga yuboring.